Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari, kanalga xush kelibsiz. Yangi video roligimiz orqali sarmoyasiz tarzda yaxshigina daromad keltiruvchi loyihalar to'g'risida gaplashib o'tamiz. Videoni diqqat bilan oxirigacha kuzatib boring, shunda kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Biz bitta sayt orqali bir nechta kriptovalyutalarni ishlay olamiz va o'zini sayt orqali narxlari qanchani tashkil etayotganligi ko'rsatib beriladi. Zen valyutasi deyarli 60 dollarni tashkil etib bormoqda. Boshqa valyutalarni ham narxlarini o'zimiz kuzatib borishimiz mumkin. Biz ishlaydigan valyutalar bular Dogecoinni tashkil etadi. Hozir desa Dogecoinning narxi esa 20 sentni tashkil etib bormoqda. Narxi o'sib bormoqda. Boshqa valyutalarni ham ishlaymiz. Bulardan biri esa bu Zcash valyutasi. Hozir desa Zcash narxi 118 dollarni tashkil etmoqda. Juda ham oddiy sayt. Bu sayt to'g'risida ro'yxatini o'tishni bilmaydigan bo'lsangiz, avvalgi videoroliklarimizni ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. Pastga tushadigan bo'lsak, bu yerda daromad ishlashimiz imkoniyati ko'rsatib berilgan. Ba'zi bir o'yinlar qo'shilgan, shularni ham o'ynab daromad ishlashingiz mumkin. Birinchi daromad ishlaydigan imkoniyatimizdan biri bu. Har kuni bonus olib daromad ishlash imkoniyatiga egamiz. Pastki bo'limda esa o'zimizni kashlok manzilimiz yozib qo'yilgan. Binance hamyoniga chiqarishimiz mumkin. TrustWallet'ga ham chiqarsak bo'ladi. Bular barcha summadagini qabul qiluvchi kashloklar qatoriga kiradi. Endi esa bu yerda zapros tugmasini tanlab o'tamiz. Hozir esa biz Zcash bo'yicha bonusni olamiz. Bu yerdan skip, ya'ni yashirish tugmasini tanlaymiz. Ya'ni turli xil reklamalarni ko'rsatishda davom etadi. Shuningdek, o'zini dasturi ham ishlab chiqarilgan. Shu saytni PayPlayer deb nomlanadi. Yuklab olib, dastur orqali ham ishlatishimiz va foydalanishimiz mumkin. Hozir desa qancha miqdordagi bonus olishimiz kerakligi ko'rsatib beriladi. Boshqa o'yinlar ham bor. Bularni ham ko'rib, o'ynab natijalarini kuzatib borishimiz mumkin. Bunga o'xshash saytlarimiz bor. Bulardagi daromadlar o'zi hisoblarimizga o'tkazib beradi. Bonuslar yetarli minimal summalarga yetgandan so'ngra belgilangan bonusni olishimiz uchun captchalardan o'tishimiz ko'rsatib berilmoqda. Qayerda mana shu ko'rsatilgan belgi bo'ladigan bo'lsa tanlab o'tishimiz kerak. Yuqorida esa qaysi belgini tanlab o'tishimiz kerakligi ko'rsatib berilgan. Barchasini tanlab o'tganimizdan so'ngra tekshirib ko'radi. So'ngra potvердить tugmasini tanlab natijani kuzatishimiz mumkin. Mana shu ko'rsatilgan pastdagi potvердить tugmasini tanladik va bu yerda ma'lumot taqdim etilmoqda. Biz qancha miqdordagi daromad ishlagan natijamizni kuzatishimiz mumkin. Bonus miqdori, hamkorlik va boshqa bo'limlar qo'shilib 2274 Zcash satoshi ishlab oldi. Shunday qilib boshqalarini ham ishlashimiz mumkin. Ortga qaytamiz va keyingi valyutani ishlab ko'ramiz. Keyingi ishlaydigan valyutamiz Dogecoin edi. Dogecoinni tanlab o'tamiz. Pastdagi zapros tugmasini yana bir bor tanlaymiz. Skip tugmasini tanlab o'tdik. Bu yerdan esa qayerda avtomobil mavjud bo'ladigan bo'lsa, barchasini tanlab o'tamiz. Tasdiqlash tugmasini tanladik, natijani kuzatamiz. Agarda captchalarni xato teradigan bo'lsak, tekshirib ko'radi va so'ngra boshqa miqdordagi daromadlarni taqdim etadi. Hozir desa natijamiz yangilanmoqda. 0.006 Dogecoin satoshini ishlab oldi. Shunday qilib ishlashimiz mumkin. Bu yerda Zcash valyutasini bir necha bor takrorlaganligimiz uchun turli miqdordagi ishlagan daromad natijalarini ko'rsatib bermoqda. Keyingisi Filler valyutasi ko'rsatib berilgan. Hozir desa bu to'g'risidagi ma'lumotlar to'liq mavjud emas. Kashlogini topsangiz qo'shib qo'yishingiz mumkin. Past esa Instant Withdraw On degan tugmasi mavjud, ya'ni daromad avtomatik tarzda o'zimizni hisoblarimizga o'tkazib beriladi. Katta imkoniyatlarni beradi. Ancha vaqtdan beri ishlab va to'lab kelayotgan saytlar qatoriga kiradi. Yuqoridagi bo'limni tanlab o'tamiz. Bu yerda kunlik bonus bo'limlari ko'rsatib berilgan va shulardan foydalanishimiz mumkin. Daily
rewards tugmasini atalib o'tamiz. Bu yerda esa siz har kuni kiradigan bo'lsangiz, keyingi eng oxirgi sandiqchalar ochiladi va ko'proq daromad ishlab olishingiz mumkin. Referrali bo'limini atalib o'tamiz. Moy dashboardni atalib o'tamiz. Moy dashboard bo'limini atalib o'tishimiz bilan bu yerda mana bu ko'rsatilgan daromad ishlaydigan qo'shimcha bo'limlar ham faollashadi. Shulardan ham foydalanib ishlashimiz mumkin. Ya'ni o'zingizni, hamkorlaringizni jalb qilib yanada ko'proq daromad topish imkoniyatini beradi. Albatta, birinchi marta ro'yxatdan o'tganingizdan so'ngra o'zini ijtimoiy tarmoqlarga qo'shilib qo'yadigan bo'lsangiz, ko'proq daromad ishlab olish imkoniyatini beradi. Ya'ni bonuslar miqdori oshib boradi. Pastki bo'limda bu haqida ma'lumotini ko'rsatib o'taman. Ya'ni biz barcha tarmoqlarga ulanganmiz va daromadlarimiz shunga yarasha ko'rsatib beriladi. Bu yerda Facebookga ulanish kerak, Twitter, LinkedIn va elektron pochta manzilini tasdiqlab olish kerak. Kuzatishingiz mumkin, barchasi ulangan va boshqa hamkorlik tizimlaridan ham daromad ishlash natijalarini kuzatishimiz mumkin. Endi esa keyingi saytlarni ko'rsatamiz va so'ng daromad chiqarilgan natijasini ham ko'rsatib o'taman. Keyingi saytimiz GetZen deb nomlanadi. Bu saytimiz orqali esa Zen valyutasini ishlab olamiz. Har kuni kirib daromad ishlashimiz mumkin. Narxi 59 dollarni tashkil etmoqda. Bu yerda captchadan o'tamiz. Asosiy sahifada ko'rsatib berilgan har kuni kiradigan bo'lsak, ya'ni 5 kun davomida asosiy yangi bonus olish bo'limi faollashadi. Bu yerda peshqo'dlarni tanlovchimiz ta'kidlab o'tilmoqda. Barchasini tanlab o'tamiz va natijasini kuzatamiz. Captchalar deyarli barcha saytlarda qo'yib o'tilgan, o'zingizni robot emasligingizni tekshirish maqsadida deb ta'kidlab o'tilmoqda. Pastdagi potvrdit tugmasini tanlab o'tamiz va zapros tugmasini yana bir bor tanlab o'tishimiz bilan daromad taqdim etiladi. Bu saytimizda ham o'zini programmasi yaratilgan, kirib programma orqali ham foydalanishingiz mumkin. Hozirda esa biz qancha daromad ishlaganligimiz to'g'risidagi natija ko'rsatib berildi. Brave brauzer orqali kirib ishlaydigan bo'lsangiz, ko'proq bonus olish imkoniyatini beradi. Bu saytimizdan ishlagan daromad ham o'zi minimal summasiga yetgandan so'ngra hisobimizga qo'shiladi. Yuqorida esa mana bu yulduzchalarni kuzatishimiz mumkin. Har kuni kiradigan bo'lsak, yonidagi zen dumaloq belgisi bor, shular faollashadi. Kirib bonusni faollashtirishimiz mumkin. Bu yerda bonus, moyschot va boshqa bo'limlarni sozlab qo'yib, daromadlarni o'zimizni hisoblarga o'tkazib borishimiz mumkin. Juda katta imkoniyatlar bor, shulardan foydalanib ham daromad ishlashingiz mumkin. Keyingi saytni ko'rsatib o'taman. Keyingi saytimiz esa Global Have deb nomlanadi. Bu saytimiz orqali Zcash valyutasini ishlaymiz. Bu yerda asosiy sahifada esa o'zini bonus oladigan bo'limi joylab o'tilgan va shuningdek o'zini cash flow'i ham bor. Binance, TrustWallet cash flow'larga chiqarsa bo'ladi, chunki o'sha yuqoridagi ta'kidlab o'tgan cash flow'larimiz barcha miqdordagi summalarni qabul qiladi. Shuning uchun shularga chiqaradigan bo'lsangiz, barcha daromadlaringiz hisobingizga kelib tushadi. Bu yerda claim tugmasini tanlab o'tamiz va keyingi bonus olish bo'limiga bizni yuboradi va natijamizni ko'rsatib beradi. Bunda ham yuqorida yulduzlarni kuzatishingiz mumkin. 5 kun ketma-ket kiradigan bo'lsangiz, yonidagi bo'lim faollashib, siz ko'proq bonus olasiz. Bu yerda qancha daromad ishlaganimiz natijasi ko'rsatib berildi. 2120 Zcash Satoshi ishlab oldi. Bu yerda qaysi bo'limlar orqali bonus olganligimiz ko'rsatib berilmoqda. Ya'ni siz o'zini ijtimoiy tarmoqlarga ulanib qo'yadigan bo'lsangiz, bonus olish imkoniyati kengayadi va ko'proq daromad ishlashingiz mumkin. Daromad tushgan natijani kuzatishingiz mumkin. Birinchi sanada hisobimizga daromad o'zlari tashlab berilgan Zcash valyutasi o'tganligini kuzatishimiz mumkin. Cashflow bo'limini tanlaymiz va daromadimiz asosiy sahifada ko'rsatib beriladi. Tanlab buni ham ko'rsatib o'tamiz. Natijasi qancha bo'lganligi, qancha kelib tushganligi va boshqa ma'lumotlarni kuzatishingiz mumkin. Hozir esa Binance Cashflow orqali hisobimizga tushgan daromad natijalarini ko'rsatib o'tmoqdamiz. Bu yerda kuzatishingiz mumkin, Zcash valyutasi tanlangan va hisobimizdagi daromad miqdorini ham kuzatishimiz mumkin. Narxlari ko'rsatib o'tilgan, hozirda qancha daromadni tashkil etayotganligini, boshqa valyutalarni ham kuzatishimiz mumkin. Shunday qilib, daromadlarni hisoblarga tushiramiz.
Video rolik sizlarga yoqqan bo'lsa, videoni qo'llab-quvvatlab yuboring. O'zingizni fikrlaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Barchangizga yuqori daromad tilab qolaman. Keyingi video roliklargacha sog'omon bo'ling.